Assalomu alaykum, qadrdonlar. Hozirda men gazoblok sexiga tashrif buyurganman. Mana shu ko'rib turgan gazoblok, qadrdonlar, 24 soat bo'lgan quyilganiga. Hozir sifatini ko'ramiz buni. Qani? Xo'p. Qani, tashlang, aka. Bismillahir rohmanir rohim. Oppa! Mana, akalar, mahsulot o'ta zo'r. Sifati Gap o'ta bo'lishi zo'r. mumkin emas. Qani? O'ta! Qadrdonlar, gap bo'lishi mumkin emas, sinmadi. 24 soat bo'lgan. Xudo xohlasa, sifatlariga ham gap bo'lishi mumkin emas. Chiroyli narxlarda qilib berishadi. Mana, qadrdonlar, ishlash jarayonlari. Yo, Bobur aka, siz ham shu yerdamisiz, aka? Hamisha yoningizdaman, aka, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, Gap. Mustang, Mustang obunachilari, qadrli vatandoshlar. Xudo xohlasa, Andijon viloyati Izboskan tumani Paytix shahriga tashrif buyurganmiz. Gazoblok sexga. Eng arzon narxlarda mana shu akalarimda bor ekan. Chiroyli Plyus narxlarda. tomoni o'zim yoshlar доставка sini tekinga qilib berar ekan akalarga, xudo xohlasa. Gap yo'q. Aloqaga chiqishaveradi ekranda Aka, nomerlar. полный videolarni, обзор larni Mustang Uz kanali, YouTube kanaliga joylaganmiz. Ekranda raqamlar qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, xudo xohlasa. Bosam. Лайк, подписка ni ayamay bosib yuboringlar, akalar.